Assalomu alaykum, hurmatli kanalimizni kuzatib o'tirgan aziz muxlislar. Bugun ko'chmas mulkimiz, xudo xohlasa, Sputnikda Billur to'yxona yanında, ya'ni Sputnikda toza sho'raxona ochildi, shu yerni yanındagi kvartirada, nelardan, hovli joylardan bir qavatli 10 metrga solingan joyimiz. Shu yerdan shuracha 10 metr, qolganlari masalan 7 metr bo'ladi, 8 metr bo'ladi, 6 metrlik ham bor. Bu 10 metrlik joy, как bir planli. Yurtdoshlar, fasad qismi hozir o'tilgan, sterchkalar qilingan, eshiklarimiz demir eshik qilingan. Kanalizatsiya, hamma narsasi tayyor. Gaz, svet, suv, hamma narsa tayyor, yurtdoshlar. Joyimizni kiraverish qismlarimiz dalanimiz. Dalanimizni, по-моему, 6 metr, arani ne kuxnagacha, nima deydi? Mehmonxonasi ham bir 4 metr deyim bor, или 4 metr, 4,5 metr. Shunda 10 metrni bo'lganda, shuni o'zingiz bo'lib netaverasizlar, yurtdoshlar. Bu joyimiz variantli joy. Variant degani, joyimizni narxini aytaman. Joyimizni narxi 450 million so'm pul. Ozgina скидка si bor variant uchun. Qolgani masala, odamlarda masalan 250 millionmi, 300 millionmi bo'lsa, qolganini masalan 300 million bo'lsa, qolganini 2 yil davomida bo'lish sharti ham bor. Variantli joy so'rab bergan aziz do'stlar, bu yerdan bir joy chiqarib edik. Ko'p odam xafa bo'lgandan bo'lib men bilan menga aytdi. Yana ko'rib turganingizdek, yo'lda shu joyimiz shu turishida шпаклёвка, потолок lar o'tib turibdi. Kelib turib ko'rsatib berlarni o'tib beraverasizlar. 10 metrlik, 10 20, 200 kvadrat metr. Bu yonimiz спальни si. Стяжка lar qilingan, тёплый пол, hammalarimiz 100% тёплый пол bo'lgan. Bu yerimizda санузел imiz, hojatxonamiz. Санузел imiz, hojatxonamizni ko'rib turganingizdek uzun ekan. Потолок lari plastik ekan, yurtdoshlar. Variantli joy, variant, variant. Joylar, shu joyimizga bir layklarni bosib, подписаться bosish yoddan chiqmasin, do'stlar. Bunday joylar bizning kanalda chiqadi ko'ri. Temurbek joy kanalida chiqadi. Variantli joy, ko'p joylar. Boshqa kanalni ko'ringlar, variantli joy kamdan kam. Bizada ko'p. Bu yerimiz спальни si. Bu yerda turganlaringiz спальни si. Bu joyimizni otizlar ham katta ekan. Bu yerimiz ayollarimiz uchun oshxonasi. Mana потолок larimizni e'tibor etamiz. Ish qilib потолок larimiz ham figura qilib, natib o'tilib turibdi. Qolganini remont qilish kerak, или обои, или fon bo'lgani. Taxlab berish kerak bu yonini. Bu yonimizda yana тёплый пол ni регулировка lari ilib ochib netadi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu yonimiz otizimiz. Yine otizimiz ham kattagina. Orqa tomonidan 5 metr проход i bor. Ko'chadan yurib turadi, eshikini ham qo'yib qo'yib, orayan tarafdan kelib, mashinani bu yerga kirgizib qo'yadigan variant ham bor bu yerda, yurtdoshlar. Variant ko'p bu. Bu joyda dim zo'r ekan bu, variantli joy ekan. Turbo o'tib turibdi. Ko'rib turganingizdek. Gazniki bu. Счётчик dan qo'yib bersangizlar, ajoyib bo'ladi. Shu joyimizga layklarni bosib, подписаться bosishni unutmanglar, do'stlar. Joy нормальный, joylarni chiqarib turibmiz. Поддержка da sizlardan, joy chiqarish bizadan. Yurtdoshlar, yana. Yana bir aytaman variantini. 450 million so'm pul berib, 300 millionmi shu yerda mulkni egasini chaqiramiz, o'zlaringiz gaplashasizlar. 300 millionmi, nami pulini gaplashganlaringizda 2 yil variant ham bor, yurtdoshlar. 2 yil bo'lib berish shart ham bor. 2 yil deb turibdi, o'zi aytib turibdi. 1,5 yil, 2 yil dedi. Endi shu o'rinda o'zingiz gaplashib, o'zingiz chaqiramiz, o'zingiz gaplashaverasiz bemalol. Joyimiz narxi 450 million so'm pul. Mo'ljalimiz Sputnik Billur to'yxona, yurtdoshlar. Lokatsiyamiz ham gap bo'lishi mumkin emas bu yerda. Bu yerda ko'p joylarni sotganmiz. Otizlar ham bor ekan, hamma yeri ajoyib, hamma yeri zo'r. Layk bosinglar, layk, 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 layk. Подписаться bilan yurakchadan bosib beringlar, yurtdoshlar.